bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Inson oxiratni bu dunyodan ustun qo'yishlik uchun avvalambor Alloh subhanahu va taologa qattiq bog'lanib Allohdan yordam so'rasa, Alloh taolo o'zi tavfiq beradi. Keyin sabablarni ushlash kerak inson. Sabablardan biri ilm o'rganishlik. Ilmda ham mana shu dunyoni asli haqiqatini tushunishlik va oxiratni haqiqatini tushunishlik, bu o'z-o'zidan insonni dunyodan yuz o'girishlikka olib keladi. Bo'yicha ilm o'rganish kerak odam. Ilm o'rgansa foydali ilm, ya'ni ilm o'rganganda ham foydali ilm o'rgansa, bu ilmda masalan inson dunyo hayotini bir arzimas narsa ekanligini tushunsa, Qur'onda qancha o'rinlarda kelgan bu dunyo hayoti bir mato degan, dunyodagi berilgan sizlarga bergan narsalar bir o'tmish o'tkinchi bir narsalar bular degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kun fid dunya ka annaka g'arib aw abiru sabil, go'yoki sen dunyoda xuddiki bir o'tkinchi nimaday bo'lgin, g'arib begona kishiday, bir shaharga kelgan begona kishi nima qiladi? U yerda qasr qurmaydi, boshqa qilmaydi, ketish payda bo'ladi. Ya'ni ko'p narsa o'ziga yig'ib olmaydi. Yoki bo'lmasa abir sabil, yo'lovchiday bu. Yo'lovchi yana ham o'zi yengil bo'ladi. Ya'ni o'ziga hech narsa, faqat tomosha qilib o'tib ketaveradi yo'lovchi. Dunyoda mana shunday bo'lgan dedilar. Tomosha qiladigan, o'tib ketadigan odam bo'lgan. Unga aralashib o'sha narsaga kirishib qolib ketadigan odam bo'lmagan. Ya'ni buni dunyodan insonni zohidlikka olib kelayotgan narsa asosan ya'ni bu asli ilm nimalarda odob axloq bilan ilm o'rganishlikda insonda hikmat paydo bo'ladi. Hikmatdan keyin zuhd chiqadi. Zuhd, ya'ni zohidlik bo'lib chiqadi. Zohid bo'lgandan keyin oxiratga qiziqish paydo bo'ladi odamda. Oxiratga qiziqqandan keyin o'z-o'zidan Alloh taoloni inson yaxshi ko'radi, Alloh taoloni huzuridagi narsaga qiziqadi va Allohning roziyatiga erishadi. Demak, buni orqaga qaytarsak, Allohning roziyatiga oxiratda hayotini xohlash bilan bo'ladi. Oxirat hayotini xohlashlik dunyodan yuz o'girish bilan bo'ladi. Mana hozir so'ralingan savol, dunyodan yuz o'girish. Dunyodan yuz o'girishlik hikmat bilan bo'ladi. Ya'ni hikmat nima? Narsani joy-joyiga qo'yish. Masalan, dunyo bir arzimas narsa ekanligini tushunsa, o'zini joyiga qo'yadi odam. Mana buni yaxshiligini tushunmagan odam o'shanga yopishadi, o'sha bilan bo'lib qoladi. O'sha uchun ham masalan odam tushunmaganligi uchun farzandi bitta piyolani sindirib qo'ysa, o'shani uradi. Lekin farzandi namoz o'qimasa ishi yo'q. Nima uchun? Chunki bu odam bilmaydi, o'shani ahamiyatini bilmaydi, hikmati yo'q. Buni ahamiyati, buni muhimligini, mana bu narsadan bu muhimligini bilmaydi. Inson bir narsani o'zini muhimligini, ahamiyatligini bilsa, o'sha narsaga harakat qiladi. Har bir aqlli odam o'zi shunday. Masalan, hozir bizdan so'rasa, Xitoy tilini nima bilmaysan desa. Masalan, men Xitoy tilini bilmayman. Nima bilmaysan men deb so'rasangiz, nima bilishim kerak men? Menga ahamiyati yo'q o tilni deyman. Endi kimgadir ahamiyati bo'lsa o'rganadi. Tijorat qilgan odam, boshqa odam, ahamiyati bor odam o'rganadi. Yoki boshqa dunyoda ming xil til bor masalan. Bilmaydi masalan, siz nima uchun masalan ispan tilini bilmaysiz desa bir kishi. Nima kerak bor ispan tili menga deysizmi? Ahamiyati yo'q uni sizga. O'shanday odam ahamiyatini bilmagandan keyin u odamga qiziqib bo'lmaydi. Oxiratda ahamiyati bor yo'q odamga oxirat qizig'i yo'q. Oxiratda amalini ahamiyatini bilmasa uni qizig'i yo'q uchun. O'sha uchun ham odam nimani kerakli deb o'ylasa o'shanga yopishadi. Yosh bolani qarang. Masalan, yosh bola oldiga masalan 1 kilo tillani qo'yingda, oldiga 2 ta halvoni qo'ying, qaysini oladi? Halvoni oladi. Tilloga halvoni almashtirib oladi. Nima uchun? Buni ahamiyatini bilmaydi, buni ahamiyatini biladi, buniki uchun muhimi shu. Yosh bola uchun. Inson xuddi shunday, kattalar ham xuddi shunday aslida. Kattalar ham masalan ba'zi narsani ba'zi narsalarga almashtirib yuboradi. Atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Alloh taolo Bani Isroilga aytganki, sizlar yaxshi narsani yomon arzimas narsa bilan almashtirasizlarmi? Mana bu hikmatsizlik o'zi aynan. Dunyoni oxiratga almashtirishlik. Ya'ni oxiratini berib dunyoni olish odam. Bu aynan hikmatsizlik bu. O'zi aslida hikmat degani narsani joy-joyiga qo'yish degani. Narsani joy-joyiga kim qo'ya oladi? Kim joy-joyiga qo'ya oladi? O'shani ahamiyatini bilgan odam joy-joyiga qo'ya oladi. Uni ahamiyatini bilmagan odam qorishtirib tashlaydi hamma narsani. Balki teskarisiga quradi. Yosh bolaga o'xshab mana. Nima uchun? Chunki uni ahamiyatini bilmaydi. Ahamiyatini bilishlik uchun, hikmat bo'lishlik uchun inson odob axloq bilan ilm o'rganish kerak bo'ladi. Bu hikmat odob axloqdan kelib chiqadi. Odob axloq bo'lmasa hikmat bo'lmaydi. Hikmat bo'lmasa zuhd bo'lmaydi. Zuhd bo'lmasa oxiratga qiziqish bo'lmaydi. Oxiratga qiziqish bo'lmasa Allohning roziyatiga erishish bo'lmaydi. Mana bu tartibda ketadi. Ya'ni demak, biz
hozir zohid bo'lishligimiz uchun hikmatni o'rganishimiz kerak. Hikmat nima degani? Narsalarni joy joyiga qo'yish degani. Har hikmat degani vad'u shay'i fi mahallihi la'iqi bihi, ya'ni bir narsani joyiga qo'yish degani. Gapni joyida gapirishlik, harakatni joyida ishlatishlik, hayotda har bir narsani, farzandlarni joy joyiga qo'yish, kadrlarni masalan kattaroq bir mansabdagi odamlar masalan joy joyiga qo'yishlik va hokazo, ya'ni inson o'zini umrini to'g'ri narsaga foydalanishligi, bu hikmat. Bu mana buni bilmagan odam hayotini zoya qiladi. Ozroqgina to'y qilaman, xalqni oldidan bir o'tishim kerak deb to'y qilishlik uchun farzandlarini tashlab er xotin Rossiyaga ishlagan ketadi. Sog'ligidan ajraladi, axloqdan ajraladi. Farzandlarniku gapirmang endi, ular nima bo'lyapti ular? Borib unisi yoqda bunisi bu yoqda har xil harom harish ishlar bilan bo'lsa ham, men hammani umumiy qilib aytmayapman, masalan shunday qilayotgan odamlar bor. Agar shunday bo'lsa, o'sha odam hikmatsizlik qilgan bo'ladi. Pul topib keldi ham deng, pul topdi, nimani evaziga topdi o'sha pulni? Mana bu ayni hikmatsizlik emasmi? Inson sog'ligini yo'qotib pul topishligi hikmatmi shu? Inson o'zi sog'lik uchun pul sarflaydi-ku. Inson o'zini sharafini yo'qotib turib pul topsa, bu hikmatmi shu? Bu hikmatsizlik bu. Inson sharafi uchun sog'ligidan ham kechadi kerak bo'lsa. Endi ayollar o'zini sharafini, nomusini sotib pul topadi, fohishalik qilib pul topadi. Nima uchun? Pul uchun. Ya'ni o'zini sharafini sotib yuboryapti. Sharafni ahamiyatini bilmaganligi uchun. Mana bu ilm yo'qligidan, tarbiya bo'lmaganligi uchun bo'ladi. Mana bularni hammasi o'zi ilm o'rganishga kelib taqaladi. Ilmni odob axloq bilan o'rganishlik. Ya'ni xuddiki Abdulloh ibn Muborak aytganlari kabi, ayyuha talib ilmi iti Hammad ibn Zaydi fastafid ilman va hilman thumma qayyidhu bi qaydi vada anka bid'ata Amr ibn Abidi. Ey talibi ilm, sen Hammad ibn Zaydni oldiga borda ilmni halimlik bilan o'rgangin. Ilmni odob axloq bilan o'rganishdik. Bu ustozga bo'lgan odob axloq, bu nihoyatda muhim narsa ilm o'rganishlikda. Va ustozni ta'limotlariga ko'nib, o'sha yo'l ko'rsatgan yo'llari bilan ilm o'rganishlik. Avvalambor yaxshi ustoz tanlashlik. Yaxshi ustoz topgandan keyin, agar Alloh sizga yaxshi ustoz nasib qilib qolsa, o'shani qo'ymasdan o'shani aytganini qilsa, odob axloq bilan, mana bundan hikmat paydo bo'ladi. Hikmatdan keyin zuhd paydo bo'ladi. Hozir so'ralingan savolda men qanday zohid bo'lishim kerak, dunyoni qanday yuz o'giraman, dunyodan yuz o'girib oxiratda men xohlayman, bu dunyoni yuz o'gir yuz o'gir deyurgan bilan inson uni ahamiyatini bilmasa yuz o'girib qolmaydi. Dunyo harom, do'stlar sen tashlab yuborman topib olay deganday bo'ladi unga. Ya'ni bu dunyo harom, dunyo harom deyurgan bilan bo'lib qolmaydi. O'sha uchun ham dunyodan hamma yuz o'girmaydi. Hammamiz dunyo yomon, bu dunyo qurib ketgur dunyo deymizda, lekin qo'ymaymiz agar chiqib qolsa. Lekin nima uchun? O'shani ahamiyatini biz katta ahamiyatli narsa deb o'ylaymiz. Inson ba'zi narsalarni o'zicha foyda bo'lyapti deb oladi, aslida u zararni zarari bo'ladi. Ba'zi narsalarda inson foyda bo'ladi deb oladi. Baxillik qilgan odamlar o'zlariga baxillik qilgan baxilliklarni yaxshilik deb o'ylaydi. Ya'ni Alloh taolo buni Qur'onda aytib qo'ygan. Baxillik qilayotgan insonlar baxillik qilishliklaridan o'zlariga yaxshi bo'lyapti deb o'ylamasin. Bal huwa sharrul lahum, balki una u ularga yomonlik degani. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Ular baxillik qilgan narsalari qiyomat kunida bo'ynilariga osiladi degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, kim agar birovni nohaq bir yerini, bir qarish yerini tortib olsa, uni yerni mana shu qavati oxirgi qavatigacha 7 qavat yerni kesib, uni bo'yniga osib qo'yiladi degan. Bu degani u o'ldi, u odam tamom bo'ldi degani. Mana shu narsalarni oyat hadislarda tushunsa odam, bu dunyoni haqiqatini biladi. Dunyoni haqiqatini bilgan odam o'z-o'zidan oxiratga qarab intiladi, oxiratni yaxshi ko'radi. Alloh taolo bu haqda Qur'onda qancha o'rinlarda aytgan va inna daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Oxirat hayoti u haqiqiy hayot u, agar bilsalaring. Agar odamlar bilsa, haqiqiy hayot oxiratdagi, oxiratda qarish degan narsa bo'lmaydi. Inson qarimaydi, kasal bo'lmaydi. Inson bu ne'matni yo'qolib qolishligidan qo'rqmaydi. Bu dunyoda o'lib yetishgan ne'matingizni kimdir olib ketib qolsa bormi? O'zi bir ne'matga erishguncha odam nima bo'lari bo'ladi? Endi o'sha yetishgan paytida qarasa qarib qolgan bo'ladi.
foydalanolmaydi o'sha narsalardan. Afsus, nadomatlar bilan inson o'tib ketadi. Ya'ni bu dunyoni ne'matlarini Alloh subhanahu va taolo mana shunday qorishiq nima qilib yomonliklar bilan aralash qilib qo'ygan. Hech qachon o'ylamangki, bu dunyoda rohat qilib yashayman deb hech kim o'ylamasin. Alloh taolo aytib qo'yibdi, laqad xalaqnal insana fi kabad. Biz insonni mashaqqatda yaratdik degan. Bu dunyo ibtilo, imtihon uchun yaratilgan. Imtihon bo'lgandan keyin har soatda, har narsa bilan, har vaqtda oxirigacha imtihon qilinamiz biz. Mana shu narsalarni yaxshi bilsa inson o'z-o'zidan insonda hikmat paydo bo'ladi. Hikmatdan keyin zohidlik, zohidlikdan keyin oxiratni yaxshi ko'rish, oxiratni yaxshi ko'rishlikdan keyin Allohning rozichiligiga yetishlik bo'ladi. Allohu a'lam.